Sağollar. O'tgan podsholarni ulug'lash, ularni ko'klab ko'tarish, maqtash bilan qayoqqa boramiz debdilar. Xo'p, bu mavzuda biz ilgari ko'p gapirganmiz. Haqiqatan ham O'zbekistonda eng asosiy narsa faqat o'tgan podsholarni maqtash. Bu bugungi podsholar uchun kerakdir. Bugungi podsholar istaydilarki, xalq doim podsholarni maqtasin. Mana shuning uchun ham bugun ham hozir filmlar olinsa, shu o'tgan podsholar haqida olinadi. Kitoblar yozilsa, o'tgan podsholar haqida yoziladi. Mana shunday ketaveradi. Bu bir manipulyatsiya, katta manipulyatsiya bu. Ya'ni istaysizmi, istamaysizmi, podsho deganda maqtash kerak bo'lib qoladi. Endi shaxsga sig'inish bizni jamiyatlarimizda 1,5-2 ming yillardan buyon davom etib keladi. Juda kuchli. İnkar qilib bo'lmaydi. Bu dinimizde ham bor, madaniyatimizda ham bor, an'analarimizda ham bor, hamma nimada bor. Shaxsga sig'inishga yo'naltirilgan, oiladagi tarbiyadan tortib, hamma yerda o'sha shaxsni ulug'lash. O'ynashmagin arbob bilan, tepadagi odamni hurmat qil, u sendan ko'proq ko'ylak yirtgan, ana unday, ana bunday qari bilganni pari bilmaydi falon ketaveradi. Qarasangiz go'yoki butun hayotimiz shunga yo'naltirilganday. Vaholanki biz sal haliga ko'zimizni ochib ilmni ulug'lashimiz, ilmni boshimizga ko'tarishimiz kerak. Kerakmasa ilmga sig'inish kerakda, shaxsga emas. Ilmga sig'ingan odam albatta yuksaladi. Albatta yuksaladi. İlim onu şimdi başka kütaradı, yükseltiradı. Şimdi şuna her daim demem ki dostlarım, ben şu ballarda hemasını ilimli kılıp usturaylık. Yani şimdi yine memleketimiz şu mafyanın koluna düşüp kalmaydı. Şimdi mafya derken ben bana şu yerde yine bir narsa esimine düşüp kaldı. Maşhur dramaturg Sanjar Ali Imomov menga aytdilarki, shu keyingi video chiqishimni ko'rib bir hukm bering. Dedilar, endi men hukm bera olmayman, ammo lekin ko'rdim. Fikrlarimni bir qismini kishiga ham yozib yubordim. Bu nima Salimboyvachcha haqidagi video ekan. U kishi o'sha Salimboyvachchani xarakterida qandaydir yaxshi tomonlarini ko'rdilar va shuni yozish kerak deyaptilar. Bir kitob qilish kerak deyaptilar. Endi bu to'g'ri, haliga ayniqsa Godfather degan bir faqlar nima cho'qintirilgan ota degan nima bor edi-ku, serial. O'sha serial emas, ne? Ikki, asosan birinchi marta ikki qismdan ishlangan film. Keyin bu turklar shunaqa seriallar ishladi, boshqalar. Ammo lekin baribir mafiyani ulug'lash kerak emas, meni fikrim. Masalan, Salim haqidagi gaplar Sanjar Alaka juda ham ko'ngli bir nafis odamda, u kishi ijodkor edi. Ijodkor odamni ko'ngliga nafislikka to'la bo'ladi. Faqat yaxshi tomonlarini ilib olishga, yaxshi tomonlarini ko'rishga harakat qiladi. Bu ham harakat qilibdilar o'sha Salimni gaplaridan yaxshi tomonlarini olishga. Lekin ular menimcha o'sha bir maqtashga yoki kitob yozishga yoki ulug'lashga yoki ularni qahramon qilib ko'rsatishga arziydigan odamlar emas. 90-yillarda muxolifatni quvg'in qilishda odamlarni urib boshini yorib, metrolarda urib ketish, prokuratura binosini ichida urib ketishdi. Samandar Qo'qonovga o'xshaganlarni uyini yondirib yuborishdi. Va boshqalarni ta'zir qilishdi. Shukrulla Mirsaidovga o'xshaganlarni urib, yalang'och qilib ko'chaning o'rtasiga tashlab ketishdi. Va boshqada mana shularning rolini hatto katta. Bular bekordan bekorga bugungacha yashab qolgan emas. O'sha paytda ham hukumatda o'ng qo'li edi bular. Ya'ni o'sha Karimovga
astoydil xizmat qilish uchun uni hamma aytgan qora ishlarni qilib berishgan o'sha paytda. Shuning uchun ham bir mafiyani olib turib sport idorasiga boshliq qilib qo'ygan, boshqa yerga ko'tarib qo'ygan, mana shunaqa. Bugun o'sha mafiya bilan hukumat mana shunga birlashib ketdi. Mafiyaga aylandi hukumat o'sha paytda. Va bular mana bugun ham ko'ryapsiz. Agar sizni shunaqangi koshonalaringiz Toshkent shahrida shunaqangi ming-ming gektarli yerlaringiz shunaqa bo'lsin, sizni qanaqa qilib olib ketishadi? Ikki oyog'iz osmonda boshingizni sudrab olib ketishadi, bilasizmi? Bularga tegadigan odam yo'q, hech kim indamaydi bularga. Ularni biz keyin maqtasak, mana shu yaxshi tomonlari bor, shunday shunday narsalarga erishgan falon, yomonlik yo'li bilan erishgan, yaxshilik yo'li bilan erishmagan. Nima kurash tushganda unga har safar 1 milliard dollar pul beradi. Qachon bu kurash tushgan? Qaysi musobaqalarda? Necha marta jahon chempioni bo'lgan? Necha milliard dollar mukofot olgan qani? Hech qayerda yo'q. Bular aytgan degan bu Almatovni eng ishongan odamlardan bittasi. İstagram odamni kerak bo'lsa yo'q qilishga tayyor turgan odam. O'zi aytib turibdi. Mirziyoyev turniga qani boshqasi kelsin, qani man yo'l qo'yamanmi deyapti. Ko'rdingizmi? Kim biladi? Agar siyosiy partiya tuzaman deganlarda borib bolalarni, oilalarni sudraganlar, urganlar, so'kkanlar ichida shuni odamlar bordir. Biz uni bilmaymiz. Lekin men ishonaman. O'zi aytib turibdi. Uni O'zbekistonda mushugini pish deydigan odam yo'q. Prezident ham undan qo'rqadi. Prezidentni kuyovlari ham undan qo'rqadi. Hokimlar ham undan qo'rqadi. 6 sekunda hammani yo'q qilib yuborishga qodir hokimlar uni oldida tiz cho'kadi. Bu nima degani? Bunaqa odamni menimcha maqtash ham kerak emas. Bunday odamni ibrat qilib ko'rsatish ham kerak emas. Sanjar Ali Imom juda ham kuchli dramaturg, yaxshi asarlar yozgan, yaxshi asarlar yozadi. Albattaki salbiy obraz qilib shuni ko'rsatsa bo'ladi. Butun xalq qishloqlarda elektr yo'q, suv yo'q, gaz yo'q, qiynalib yotgan bir paytda, masalan, oltin hojatxonalari bo'lgan, oltin hovuzlari bo'lgan, oltin qozonlari bo'lgan mana shunaqa odamni ko'rsatsa bo'ladi unday qilib. Lekin uni men o'ylamayman. Yaxshi tomonlari borligi. Uning yomon tomonlaridan ham yashirilib kelinyapti-da. Masalan, o'sha men bir suhbatimda aytib bergan edim. Sanjar Ali Imom ham buni eslatayaptilar. O'sha menga telefon qilganda meni ajablantirgan narsa hukumat telefonidan telefon qilayotgan degandi. O'sha aytayaptilarki, shunga qanday yetib keldi? Yo'q, Almatovni xonasida o'tirib telefon qilganda men shunga shama qilayotdim. Ya'ni hukumatni odamlarni telefondan telefon qilyapti. Uni o'zini shaxsiy hukumat telefoni yo'q. O'sha bitta ministrni xonasidan o'tirib telefon qilyapti. Yulduz Usmonovani televizorga chiqaring. Mana gap qayerda. Menimcha bu odamlar jamiyatni chiqindisiga aylanishi kerak. Bu odamlarni jamiyatni oldiga olib chiqib bunday qilib ko'tarish kerak emas. Mana shu meni shaxsiy fikrim.